Ko'p yashang, kelin, ko'p yashang. Husam aka. Dadajon, onamnikiga borib kelay. Nima qilasiz onangiznikida? Uylaringizga go'sht yo'q ekan, go'sht olib kelaman. San xotinlargacha go'sht olsang demaydimi? Kirmay ko'p gapirma. Gapir. Dada hazillashyapti endi. Ey vel. Xotin. Yur, ana носки m bir point topolmayapman-da, shuni topish. O'zingni yig', Nazokir, bor yo'qol. Ey, bir san bilan romantika etib bo'ladimi? San bilan romantika qilolmayman. Yoshlikdan birga o'sganmiz, qumcha qumcha o'ynaganmiz. Tем более yoshing bir yosh kichik mandan. Ey, san man xotinimsan endi. Tushundingmi? Давай, tez tez ishlar qil. Ey. Dada, menga qarang, men sizga aytdim, hamsani qizga uylantirmang desam, shunga uylantirdingiz-da. Nima bo'ldi yana? Ana o'rda izza qilyapman ustimdan. Nima deb? Ana qumcha qumcha o'ynatding, qilyapting. Kulmang. Ha, endi bu ham seni qizi, sen bilan birga o'ynab katta bo'lgan. Hamma qiliqlaring biladi, ustingdan kulib o'tiribdi. Тем более bir yosh katta mandan. Ha, nima bo'ldi bir yosh katta bo'lsa? San suratdi man. Ha, san ham dodla, ha, demasan yeringman de. Shunday desam, menga ham shunday gapiryapti-da. Bak, o'rganasanlar короче. Hasanmizmi? Menga qarang, kelin, обед dan keyin shu o'tlar hammasini o'ring, tushundingizmi? Bir o'zim o'ramanmi? Yo'q, men yordam beraman, kelin. O'zingiz o'rasizda, boshqa kim o'radi? E? Zokir nima qiladi, yordam bermaydimi? Zokir siz bachangizda emas, sansanlama ko'p yeringiz bo'ladi u. E? O'ring, e, masalan, yoshlaringizda bir soatda 10 sotiq yer o'raydi. Parra, parra o'raydi. Qishloqda hamma man Hussi kombayn deb chaqiraydi. Aldamang, dadajon, Hussi kombaynligingizni biz qishloq biladi-ku. Nima? Siz endi u xat, ey, Zokir! Kechirasiz, dadajon. Ha, dada. Eshitdim. Nimani eshitding? Ey, men bilmayman. Kelinni yo quv, yo o'zi ikkoving ham chiqib so'r uydan. Men laqam aytib. Aytdim men sizga hamsani qizini olib berdim. Damay, tur o'zi sana chiqib ket, ikkoving ham so'r uydan. Sanlara joy yo'q uyda. Ey, Husam aka, Zokir qayerga ketdi? Hamsiyalarga ketdi. Onamnikigami? Ha, onangga ketdi, san ham so'r onangga.